Assalomu alaykum do'stlar, tinchmi salomatmisizlar? Bugun mana Xudo xolasa Amerika o'ynayapti, mana birinchi o'yini. Mana Sofi stadionda futbol 2026 Jahon Kubogini ikkinchi kuni odamlar oqib kelyapti mana. Mana. Ma'lum shukr, Sofi stadioniga oqib kelyapti. Bugun Amerika Qo'shma Shtatlari Paragvay bilan o'yin o'ynaydi. O'yin ko'ramiz. Qani kim yetar ekan? Oqib kelyapti hali. O'yinga bir 5-6 soatlar bor va lekin odamlarni ko'rsangiz hayron qolasizlar. Bugün Jinnesh o'yin bo'ladi, Jinnesh. Kecha Koreya bilan Chexiya o'ynaganda biz Karuz mahallada turamiz. To'polon bo'lib ketdik-ku, Koreya yutganiga. Odamlar oqib kelyapti. Sofi stadionu. Xudo xolasa O'zbekiston kelsa, kiramiz bu o'yinga, bu stadionga. Kuchtirimiz gruppasidan chiqsa Xudo xolasa. Mayli, hamma komandalarga omad.